Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshilar safidan bo'lgan aziz insonim. Barcha mu'min musulmonlar sevib qarshi oladigan Eid Qurbon hayiti bilan tabrik, muborakbod etaman. Sizu bizni shu kunlarga yetkazgan, yaratgan Allohimga behisob hamdlar, sanolar bo'lsin. Qalblarimizni quvonchga va ezgu niyatlarga to'lgan ushbu saodatli damlar uchun cheksiz shukronalar bo'lsin. Azizlarimiz, fazli dasturxoningizdan qutu barokatni, qalbingizdan esa huzur halovatni, nurli yuzingizdan tabassum arimasligini tilab qolamiz. Qilgan barcha to'at, ibodatlarimiz, iltijoy duolarimizni ijobat qilishini so'rab qolamiz. Avvalgi va keyingi qilgan gunohlarimizni Qodir egam o'zi af etsin. O'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan eng katta boylik odamiylik, saxiylik sohibi bo'lib yuring ilohim. Dunyo muhabbatin o'ziga jo aylagan. Oyning yuzin yopar ehtimol etak. Rasululloh sevi qarshi aylagan hayit bayramingiz bo'lsin muborak. Rasululloh sevi bayram aylagan hayit ayyomingiz bo'lsin muborak.